Issiqqina Xitoy фабричный o'gichalarimizni ham ko'rsatib beray. Orqalari ochiq. Xohlasanglar, bunaqa anaqasini, rezinkasini oyog'inglarni orqasiga o'tkazib qo'ysanglar ham bo'ladi. Ayniqsa yoshi kattalarga ham вообще zo'r variant bu. Oyoqlarini orqalariga bunday o'tkazib qo'ysanglar, maza qilib, issiqqina qilib kiyib yurishadi. Narxlari ham juda ham chiroyli narxlarda, qizlar. Xohlasanglar, bunaqa variantlarimiz ham bor. Bu yoqda variantlarimiz ko'p, qizlar. Loro Piana variantlarimizdan bor. Xohlasanglar, bunaqa loferlarimiz bor, скидка narxlarda kuchukchalarimiz bor, bunaqa chiroyli домашний, qizlar. Buni бежевый si bor, ivory si bor, qorasi bor, розовый si bor. Kecha ham обзор qilib bergandim sizlarga. Keyin bunaqa modellarimiz ham скидка da sizlarga. Mana bonusiga bular ham скидка ga, qizlarjonlar, tushirilgan. Toshli variantlarimizdan ham olib kirganmiz. Mexli bular ham.